Bugungi darsda biz siz bilan amaliy mashg'ulotga o'tamiz yana siz bilan birga. Biz bugun login forma va registratsiya formasini yasashni o'rganamiz. Xo'p, boshladik bo'lmasa. Biz birinchi abzordagi HTML'dan boshlaymiz. Odatda wrap klassli element bilan biz pageimizni, ya'ni saytimizni umumiy kontrolga olamiz, ya'ni boshqaruvga olamiz, uni xohlagan paytimiz o'zgartirish bizning qo'limizda bo'lishi uchun, ya'ni xohlagan paytda uni o'chirib qo'yishimiz yoki xohlagan paytda uni o'zgartirish imkoniyatiga ega bo'lishimiz uchun butun kontentni, ya'ni butun saytni biz wrap orqali nazorat qilishimiz mumkin. Bu yerda men wrap deb nomladim, odatda wrapper deb ham nomlashadi. Buni umuman olganda farqi yo'q, siz xohlaganingizcha nomlashingiz mumkin. Xo'p, wrapper stilini beramiz. Birinchi xildagidek reset beramiz, ya'ni browser margin paddinglarini tozalab tashlaymiz. M0 sizing border box bo'ldi. Endi wrap. Visual files. Height. UVH. UVH menimcha tanish bo'lsa kerak. Agar tanish bo'lmasa, hozir ko'rasiz nima ekanligini. Background. Och. Hozirga o'tamiz. UseVH bu klient kirayotgan ekranning height'ini UseVH deb oladi. Masalan, hozirgi vaqtda meni kompyuterimning bo'yi, ya'ni ekranning bo'yi 768. Ayni vaziyatda u 768 yoki undan kichikroq bo'lishi mumkin, ko'rishimiz mumkin. Albatta bizga bunda Fireback yordam beradi. Mana ko'ryapsizmi? 246. Bu mana bu tepadan boshlab bu yergacha bo'lgan masofani ko'rsatyapti. Agar ko'taradigan bo'lsam, o'shayapti. Endi 336. Ko'ryapsizmi? Wrap klient kirayotgan, ya'ni klient sizning saytingizga kirayotgan klientning ekranining umumiy bo'yi hisoblanadi. U o'zgarib turadi. Xo'p. HTMLga qaytamiz. Wrap bilan ishimiz bitdi. Endi ichiga forma joylash uchun alohida deb ochib olamiz. Ichiga esa biz butlarni joylashtiramiz. Ba'zi bir versga ustalar, ya'ni verstalchiklar oldin hamma verskan HTMLni verskani HTMLdan boshlashadi. Ya'ni HTML orqali ular HTMLni to'ldirib bo'lgandan so'ng keyin CSSga o'tishadi. Kimdir esa men qilayotgandek qiladi, ya'ni bitta element, bitta CSS, bitta element, bitta CSS. Siz xohlaganingizcha harakat qilishingiz mumkin. Bu umuman olganda farqi yo'q, qanday qilishingizni. Bo'la qolsin, 100 piksel height 300 piksel bo'lsin. Yordam beramiz. Bir piksel solid rangi ochroq rangi bo'lsin. Va border radius ham berib yuboramiz. Border radius 5 piksel. Background'ni ham oq qilib turamiz. Bizga ko'rinishi uchun hozir.
حالا. خب بوی مینن چه توغره که لده این نکب ترشتران چیز بزن پلانس سال کن پرستان خمامز دیم این ده اونا ارتگه آب کلشمز گرک اونی چون بس هم بتا display flex نا فایده نامز Flex, just fake content, چه همه نیست دبور سکره که اگر اسمی دبور نسه Display Flex که بخشلینه ویدیو اونو پلیلیست تا خوب خوب آرشت مصلحه برمه چونکی Display Flex بو گلجک یعنی سیزنی ویرسکالرمزن عجایب ترسی چقره برمشه یلمیتلردن برای حساب لنده بوکس شده شیدو مثلا شپیکسل و کوک رنگ بیرمز بلو құрақ болып қалды біз Color Mania-ны пайдаланамыз бітаршедегі көкірайын бізге керек емес пайдаланамыз үш көкінің ойын салып рамені ашартырамыз نول پرستو سامبر کیسی لیش прозрачный кое-что шахрамс верги 0 верщик так и для наш персонаж верги кичик на софт не гелет код шахрамс вот хоп енді бізге форма керек болады яғни формаларын жойлаштырып кішіміз керек болады яғни ештемен көтамыз бұйырды енді форма ұшылаймыз форма action методылар бізге қызық емес ауырчы бізге фақат ауырчы бүтлерінің өзі етеді label username برامز username صدا نیسته input text required need to alter the chart و اولارنا تقطع بولد روشو چون параграфын ішеге олып жоғаршыны мақылға берем. Үшінде бүтлеріміз. Турады. Үшіміз тұрмай. Үшінде өзі бүтірмейді. Үшінде өзі бүтірмейді. Password. Quiet. We have the ID.
Vamos. Aqui. Aqui na base. Deixa eu chequear os ganhos. Opa. Бізде кейті input форма болды. Енді бізге әліпті керек болады. Түбіне керек болады. Яғни кіршіп керіп, сот беру үші түбіне. Хоп. Бұны қамесе боламыз. Түбімен сіз қоқылаген тегеніңізді есешіңіз мүмкін. Мұмын ағылғанды фарқы жоқ. Лекен форманың ішінде болғаныңыз үшін біз оны input-та пайдаланып жасаймыз. Yani işte submit dışı gerek. Hop. Klas veriniz. Kuramız. Ne çıkar ki biz de? Çünkü kontrolü bulmayın. Nozular çıkardım. Hop. Bir de biz бірақ стиль берішті алға барчы жоңлашуларын қой барчы элементлерін қой болшымыз керек болады. Хоп, үшін жеке H3-ді логин кемдегі әсіп қайырмыз бәрі көптіп. HR haber veren HR haber de manipetin 5000 hop. Şimdi bizge inputlarımızın çırağıyla kuruluşu alıp değişimiz gerek aldığından burada login функционалды хам беру болуш керек екен. Бұйырда калибри H3 плюс кішкене H2-ге айналдырамыз. Bu yerde biz paragraflarla işlep doğrulaşımız gerek bu arada stillerimizle. Ne için maklamız? Login'in içindeki paragrafı stil veriyoruz. Display flex flex direction follow. Şurada bizde var. Joylashib qoladi. Xo'p. Endi inputlarning o'ziga stil beramiz. Ya'ni bunday xunuk inputlar bizga kerak emas. Input. Bo'ldi. Bir piksel. Solid. Eğitim veriyoruz. Tipi gülken yok. Kite yonge kutlak. Yaşmasam. Selam bir işke. Bu
O'zgartirish imkoniyat ham bor bizda. Radius 5 piksel. Biroz kattalashtiramiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bosganimda o'zining soyasi hosil bo'libdi, ya'ni aktivlashganda unga soya paydo bo'lyapti. Biz bu soyani olib tashlaymiz, bizga bu bunday soya kerak emas. Albatta outline orqali olib tashlanadi. Aktivlashadi, xolos. Endi biz biroz o'rtaroqqa suramiz yozuvlarimizni. Nima uchun biz formatdan foydalanamiz? Albatta. Oldin ko'rib olishimiz kerak, formatdagi qayerda boshqa qayerda chiqyapti. Agar o'zgartirish kerak bo'lsa, biz formani ham o'zgartirishimiz kerak. Mana forma. Turibsiz. Bu yerda biz display flex o'zgartiramiz. Flex. Align items. Center. Shunday bo'lishi kerak edi. Chunki bizda hali flex direction berilmadi. Flex direction column berganimizdan so'ng align items bizda boshqacharoq ishlashni boshladi. Shuning uchun unga justify content center beramiz. Endi biroz yaxshiroq ko'rinishga keldi-ku, lekin nima olganda bu yerda Firebackni ochib ko'ramiz, nima holat beryapti bu yerda. Bizga har doimgidek fireback qondan yordam beradi. Formamizga biz hali viskate bermaganmiz, shuning uchun u inputlarning eng minimal darajada qisqartirib joylashib olyapti. Shuning uchun unga viskate berishimiz kerak. Chunki biz uni flex elementga aylantirib oldik. Flex elementga esa doim viz kerak bo'ladi. Masalan 80% Heat ham 80%. Faiz. Mana endi formamizni ko'ramiz. Formamiz turibsiz. Ko'chaloq ko'rinishda joylashdi. Akna tugmamizni pastga tushiramiz. Bu yerda private degan yozuv paydo bo'lib qoldi. Xo'p, tugmani qanday tushiramiz? Forma tegi uchun, biz forma tegi uchun alohida display flex yaratib olamiz. Ko'rib turibsiz, display flex barcha joyda ishlatilyapti, chunki juda ham qulay. Bundan keyingi
verske dalimizde flexni ishlatishingiz men tavsiya qilardim, chunki sizga u juda ham katta imkoniyatlarni ochib beradi. Boya men battingga klass bergandim, shu klassdan hozir pastga tushamiz. Align self bo'ladi. Flex end. Panning ichida joylashibdi. Ha, biz battingga emas, balki paragrafni ichiga olganimiz uchun klassni olib paragrafga kirishimiz kerak bo'ladi. Hozircha hech qanday o'zgarish yo'q. Bu yerda justify content ishlatishimiz kerak bo'ladi. Chunki e'tibor bering, shu yerda bitta narsa aytib o'tishim kerak. Flex direction column deb e'lon qilingandan so'ng align items va align self gorizontal yo'nalish bo'yicha ishlashni boshlaydi. Agar row da qoladigan bo'lsa, uni to'g'ri ishlaydi. Shuning uchun bizga hozir align self emas, balki justify content kerak bo'ladi. Justify content. Justify content nima tersi bo'ladi bu yerda? Bizda variant unchalik ham ko'p emas, masalan, space between deb qo'yaylik. Bo'lar ekan. Qarangli ko'rish kelyapti. Nomni tashlaymiz. Ayoq ham bizga kerak. Center. Ya'ni gorizontal yo'nalish bo'yicha o'rtaga olib kelamiz. Space between space around ko'proq turar ekan. E'tibor bergan bo'lsangiz, bizning HR'imiz ko'rinmay qoldi. Nima uchun topamiz sababini? Bunda viz yo'q, ya'ni flex elementlarga boya aytib o'tganimizdek, bizda viz ket bermasak, ular umuman ko'rinmay qolishi mumkin. HR'imiz ham unchalik ham chiroyli chiqmadi. Tepadan sol uzoqlashtiramiz. Top. Bo'lishini so'rayapti. Biz boya outline olib tashladik, lekin bizga outline kerak. Отправить tugmasi noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun biz unga chunki login yozuvini berib qo'yamiz. Yoki sign in. Xo'p. Biz inputlarga endi sizda klasslarni ishlatishimiz kerak bo'ladi. Fokus. Borderni rangini o'zgartiramiz. Bu yerda light blue o'zgartiramiz. Light blue. Bedding kerak emas. Biz kerak emas, outline'dan ham kerak emas, lekin bizga bu
kokus şeye döndürüyor bu arada. Nol, nol. 5 piksel. Bir yerde biz bundan ham çıraklı kılsak bölerdi. Mesela bir yerde background koyup, background rastı koyup belki video koysak ham bölerdi. Acayip şeylerle hemen başlayıp bölerdi. Burası çünkü tez ve olsan hem de kılıp login formanı yasaştı. Korup çıktık. Ben registrasiya formasını ham korsatmak istedim. Lekin vaktimiz şunda ham çözülüp gitti. Yani derslerimiz bundan uzak bölüşü adetten mümkün değilmez. Bu için biz registrasiya formasını keyingi darsga olib qo'yamiz. Xo'p, o'ylaymanki bugungi darsimiz siz uchun qiziq va foydali bo'ldi degan umiddaman. Keyingi darsgacha ko'rishguncha deb qolamiz va unutmang, biz keyingi darsda registrasiya formasini yasaymiz va biz borgan sari verskalarimizni kuchaytirib, haqiqiy maketlarga o'tishni sekin-sekin boshlaymiz. Orada biz o'tilmagan xususiyatlarni ham o'tib ketamiz, ya'ni barchasi amaliy ish bo'lmaydi, ya'ni amaliy mashg'ulotlardan iborat bo'lmaydi, shuning uchun nazariy ma'lumotlarni ham ora-orada sekin-sekin kiritib o'tamiz. Xo'p, siz bilan CodeLeader jamoasi bo'ldi. Keyingi darsgacha xayr deb qolaman. Sog' bo'ling, salom.